Muhterem azizler, Sufyan İbni Uyeyne rahmetullahi aleyhi aytib beradi. Tarixda Hisham İbni Abdülmalik degen halife o'tgan. Mana shu Hisham İbni Abdülmalik demek hukmdor, davlat rahbari. Şu adam Baytullohga bordi. Baytullohga borib Haram-i Sharifga kirib o'sha joyda ibodat qilayotganida, tavof qilayotganida o yerda o'sha o'zining davrini zabardast, fozil, olim odamlardan bo'lgan Solim ibn Abdulloh rahmatullohi alayhini ko'rib, hayotda ulug' shayxlarni, olim, fozil zotlarni katta kichik hurmat qiladi, duosini olgisi keladi, himmat muruvvat qilgisi keladi. Bu Hisham ibn Abdulmalik ham bu o'zi ko'rgan Solim ibn Abdulloh rahmatullohi alayhni duolarini olgisi keldilarmi? Mendan biron bir hojatingiz bo'lsa ayting deb so'rab qoldi. Shunda olim odam gaplari hikmat bo'ladi. Aytdiki, men Allohning uyida, ya'ni Baytulloh. Allohning uyida Allohdan boshqasidan biron bir narsa so'rashlikdan hayo qilaman dedi. Allohdan so'rayman dedi. Vaqt o'tdi, ibodatlar qilindi. Hisham ibn Abdulmalik ham ibodatlar qilib tashqariga chiqib, endi odobsizlik bo'lar ekan deb Haram Sharifdan chiqishlikni kutib o'tirdi. Bir vaqti soati kelganda Solim ibn Abdulloh rahmatullohi alayh Ka'badagi ibodatni qilib Haram-i Sharifni eshigidan chiqqanida xalifa shunday yoniga keldilarda yuzma-yuz kelib, mana Ka'batullohni oldan chiqdingiz, mana endi biron bir hojatingiz bo'lsa men xizmat qilay deganda Solim ibn Abdulloh rahmatullohi alayhi aytadilarki, sizdan nima so'ray? Dunyo ishlaridan so'raymi yo oxirat ishlaridan so'raymi deganda xalifa o'zi xijolat bo'lib, albatta dunyo ishlaridan so'rang, men xizmatingizni qilay deganda Solim ibn Abdulloh rahmatullohi alayhi aytadilarki, men dunyoni egasi bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolodan dunyoyimga kerakli narsani so'radim. Endi qanday qilib uni egasi bo'lmagan odamdan so'rayman deganda Hisham ibn Abdulmalik bildiki, demak gapga o'rin qolmadi. Ulug' zotlar mana shundoq o'zlarining hikmat nasihatlarini siz bizlarga qoldirganasizlar.